Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra O'zbekistonda 15 avgustdan boshlab karantin cheklovlari bosqichma-bosqich yumshatiladi. Xususan 15 avgustdan boshlab avtomobillar. Eshitdingmi? Yo'q. Karantin yumshatildi dedi-yu hozir. Rostdan. Yuzur bo'ldi-yu, endi sayohat qilamiz. To'xtab tur. Alo. Merhabalarim. Xavotirlanmang. Jetonlarimiz har kuni dezinfeksiya qilinadi. Yo'q-e? Assalomu alaykum. Yuklaringizni ko'rsating. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi. Voy, siz esmani o'lchamaysizmi? Mana sizni o'lchaydiganimiz. Sizniki 36.6. Kilo oslaydi bo'lganman. Vau! Ani. Zo'r ekan-a? Oq yo'q. Bo'lsa. Masofani saqlang. Hop, hop, hop. Kasonatlar ekipi, vagondan chiqayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Bo'ldi, tushundim. Ishxonamizda har kuni dezinfeksiya qilinadi. Xavotir olishga o'rin yo'q. Bemalol ishlayvering. Voy, duru. Ya, bering. Og'ayni, bankdan kelayotgan hamma pullar dezinfeksiya qilinadi. Xavotirlanmang. Ey, yaxshi. Alo, onasi. Shaharda hammasi yaxshi. Avtobus, metro ishxonalarida karantin xavfsizlik choralari tashkillashtirib qo'yilgan ekan. Endi biz karantin qoidalariga amal qilgan holda oldingidek yashasak bo'lar ekan. Ey xullas, uyga borgani gaplashamiz. Endi bo'yaymiz. Assal qizim. Chiroyli chiqdi. Voy ana, dadasini erka toyi. Mana endi sizlar bilan O'zbekiston bo'ylab sayohat qilamiz. Ure! O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi. Yoshlarga murojaat. Davlatimiz biz yoshlar uchun barcha xavfsizlik choralarini yaratmoqda. Endi karantin qoidalariga amal qilish biz yoshlarning burchimizdir.